mana to'qqiz yuz ming mani qarzim bordi deyapsiz rubilnigim rubilnigim ishlamaganligi sababli elektroetdan svetim o'chyapti deb muammo qilyapsiz lekin bu siz birinchi majburiy badaliniz to'laganingizdan keyin u yerto'lada nima muammo bo'ladigan bo'lsa o'sha sizni kvartplata to'layapsiz oyma oyga to'layotgan kvartplatangizga majburiy badalingizga boshqaruv kompaniyani o'zi yer to'laiz bormi rубилник bormi yer to'lada и keyin shitlariz bormi поdyezd qismi tommi fasad qismimi atrofi obodonlashtirish ishlarimi hammasini o'sha boshqaruv kompaniya qilib berishga majbur majbur siz uh, portalga chiqishingiz boshqa joyga chiqishingiz umuman kerakc joyi yo'q ularda yigirma to'rt soat bispее xizmati bor siz сразу ularga murojaat qilasiz sizni muammoyingiz o'sha rubilnik almashtirish kerak bo'lsa сразу kelib muammoyingizni bartaraf qilib ketish kerak ai man bekorga bke mana hozir sizni o'sha boshqaruv kompaniyangiz chaqirtirdik biza hozir buni orasini sizga ochib beramiz ular hamma o'sha siz majburiy badal to'laganigidek ular hamma sizni talabingizni bajarib berishi kerak ko'p qavatli uy mana rahmat uysinliz aytdiarahmat